Davom etamiz. Qish mavsumida pirotexnika savdogarlarga mo'may daromad topish uchun eng qulay fursat hisoblanadi. Noqonuniy yo'llar bilan kirib kelgan va xavfsizligi kafolatlanmagan vositalar esa insonlar hayoti va sog'lig'iga xatarlarni yuzaga keltiradi albatta. Pirotexnika vositalari ko'ngilsizliklar hatto yong'inlarga sabab bo'layotganidan esa savdogarlarni xabari bor afsuski, ammo ular o'z ishiga qaysidir ma'noda sodiq hal hamon. Bahona esa yangi yilni qiziqarli o'tishi uchun o'zimizga olgan edik. Sotmoqchi emasdik, otmoqchi edik. Mazmunidagi cho'pchakdan iborat bo'lib qolmoqda. Sirdaryoda ana shunday pirotexnika vositalari bilan noqonuniy shug'ullanayotgan shaxslar qo'lga olinib, ularga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi bayonnomalar tuzildi. Sud tomonidan esa qonuniy jazo ham tayinlandi. Pirotexnika bugungi kun madaniyatiga kirib ulgurdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ayniqsa yangi yil bayramini garchi xavfli bo'lsa-da, pirotexnika vositalarsiz tasavvur qilish qiyin bo'lib qoldi. Bu afsus qilarli holat albatta, chunki bayramni qiziqarli o'tishini xohlagan ba'zi bir yurtdoshlarimiz shu kabi xavfli vositalardan ko'ngil ochish maqsadida foydalanishni xohlab qoladi. Bu esa o'z-o'zidan insofsiz savdogarlar tomonidan fuqarolarga sertifikatlanmagan pirotexnika vositalarini taklif bo'lishiga sabab bo'lmoqda. Jinoyat ishlari bo'yicha Sirdaryo tuman sudi tomonidan navbatdagi ma'muriy ishda ham qiziqishi qilmishiga sabab bo'lgan 2 nafar fuqaroning huquq buzarligi muhokama qilindi. Sud masida yangi yil bayramini qiziqroq kutib olish maqsadida o'zining ehtiyoji uchun sotib olganligini vash qilib keltirildi. Ishdagi mavjud holatlari hamda pirotexnika vositalarining miqdori uni sotish maqsadi borligidan dalolat berib turibdilar. Ularga noqonuniy ravishda pirotexnika vositalarini saqlash hamda tashish kabi huquqbuzar sodir etganlikda ayb topilib, har biriga mazariy hisoblash miqdorini 5 barobar miqdorda jarima jazosi hamda tegishli tartibda olingan pirotexnika vositalari yo'q qilish belgilandi. Shu zalda yakun topgan mazkur voqelikdan o'ziga xulosa qilgan huquqbuzarlar keyingi yangi yilda bu xatosini takrorlamasligiga umid qilamiz. Chunki pirotexnika vositalarini sotish ham, otish ham fuqarolarga zarar keltiradi xolos. Shuningdek, sertifikatlanmagan pirotexnika savdosi bilan shug'ullanayotganlarga milliy qonunchiligimizga asosan jazo muqarrardir. Bugun Mahfurat Xudoyberdiyeva, O'tkir Baymatov, Sirdaryo.